30-iyun O'zbekistonda yoshlar kuni sifatida belgilangan. Shu munosabat bilan yurtimizda har yili ushbu kunda keng ko'lamli tadbirlar o'tkazib kelinadi. Bu yil ham xuddi shunday bo'ldi. Poytaxtimizdagi Botanika bog'ida O'zbekiston yoshlari va talabalari forumi o'tkazildi. Prezident bayram tadbiri maydoniga kelib, barcha yigit-qizlarni 30-iyun yoshlar kuni bilan tabrikladi. Ushbu tantanali tadbirni respublikamizning turli hududlaridan video aloqa shaklida viloyat studiyalaridan yoshlar kuzatib borishdi. Jumladan shahrimizning Bahova bog'laridan biridan turib, Samarqandlik yoshlar ham ushbu quvonchli kunning ishtirokchisiga aylanishdi. Forumda davlatimiz rahbari qayd etib o'tganidek, yoshlikka xos shijoat, jo'shqinlik va mardlikni, ezgu orzu intilishlarni amaliy harakatga aylantirib, salmoqli natijalarga erishish uchun inson o'z oldiga aniq maqsad qo'yib yashashi kerak. Endigi muhim vazifamiz esa mana shunday farzandlarimiz orasida yangi avlod beruniylarini, Ibn Sino va Ulug'beklarni, Xorazmiy va Farg'oniylarni tarbiyalab voyaga yetishdan iborat. Bu yo'nalishda Beruniy izdoshlari, Mirzo Ulug'bek vorislari, Alisher Navoiy davomchilari kabi ko'rik tanlovlar o'tkazib, g'oliblarni rag'batlantirish tizimi yo'lga qo'yiladi, dedi Prezident Shavkat Mirziyoyev. Albatta, bu yilgi yoshlar kunini tarix zarvarqalarida bir umrga muhrlanadigan jihatlarga boy bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bunga Xalq deputatlari kengashlari tavsiyasi asosida yosh g'ayratli fidoi o'g'il-qizlarimizni bundan buyon Oliy Majlis deputati va senatorlariga biriktirilishi, shu bilan birga mahalliy kengashlarda ham xuddi Senat va Qonunchilik palatasidagi kabi yoshlar parlamenti vakillari maktabi tashkil etiladi. Shuningdek, iqtidorli yoshlar orasidan yangi avlod zaxira kadrlari kelajak liderlarini shakllantirishni misol keltirish mumkin. Yoshlikdagi kuch g'ayratni xalqqa baxshida etgan yoshdan xalq ham yoshlik ham rozi bo'ladi deydi. Bu nima degani? Prezidentimiz nutqining avvalda ta'kidlab o'tdiki, O'zbekistonda kelajak liderlarini yanada targ'ib qilish, biz ham Samarqanddan kelajak liderlariga saylanganmiz, kelajak liderlarni e'tirof etib o'tdi. Bu jarayonda kelajak liderlarini rahbar kadrlar sifatida shakllantirish, keyingida hokimlarni, har bir hokimni o'zini yonida dublyor sifatida keyingi zaxira hokimni shakllantirishini ta'kidlab o'tdilar. Bundan tashqari, yoshlar parlamenti tizimida ham juda ham katta maktab yaratilishini aytdi prezidentimiz. Bundan tashqari, endi yoshlar parlamentida mahalliy kengashlarda ishlashda doim muammolar bo'ladi. Ya'ni chekka-chekka hududlardagi yoshlarning muammolarini Oliy Majlisgacha yetib kelishi doimo muammo bo'lib keladi. Shuning uchun yoshlar parlamentining mahallalarda, mahalla hududlarida ham maktablar tashkil qilinishini alohida aytib o'tdilar. Bu juda ham quvonarli holat. O'zimga bundan katta mas'uliyat oldim va o'zim vazifalarimni belgilab bordim. Yoshlar parlamenti sifatida nafaqat Qo'shrabot tumanida, Samarqand viloyatida ham yoshlarni maktabini shakllantirish va yoshlarni chekka hududlarimizdagi yoshlarimizni muammolarini biz orqali va maktabda siyosatga tayyorlanadigan, o'z huquqiy ongini rivojlantirib boradigan yoshlarni parlament darajasiga ularni muammolarini va takliflarini olib chiqishimizga imkoniyat yaratib beradi deb bilamiz. Davlatimiz rahbari iqtidorli o'g'il-qizlarimiz, xorijdagi nufuzli oliygohlarda o'qiyotgan, ilm-fan bilan shug'ullanayotgan yoshlarimizning vatanimizga kelib ishlashi uchun barcha sharoitlarni yaratib berilishini, umuman yosh kadrlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va tarbiyalashga qaratilgan siyosatimizni qat'iy davom ettiramiz, dedi. Buning uchun viloyat, tuman va shahar kengashlari har yili hokim, vazir, idora va bank rahbarligiga kamida 2 nafardan yosh nomzodlar zaxirasini tasdiqlaydi. Joriy yildan boshlab bunday iqtidorli yoshlarimiz El-Yurt Umida jamg'armasi mablag'lari hisobidan chet ellarda stajirovka o'taydi. Shuningdek, respublikamizda ishlayotgan xalqaro nufuzli reytinglarda mingtalikka kirgan, oliygohni tugatgan va chet elda ilmiy ish qilgan yosh mutaxassislarga qo'shimcha haq to'lanadi. Ushbu forum bardavom bo'lishi va bundan keyin bayroq qilinishi va ko'chma bayroqni qaysi viloyat yoshlariga e'tibor juda katta bo'lganligi va o'sha viloyatda yoshlar siyosati qay darajada ekanligiga qarab baholanib, o'sha bayroq berilishi bu biz Samarqandlik yoshlarning faollik kunidaydi. Xudo xohlasa, keyingi yilga o'sha bayroqni Samarqandga olib kelgan holda va mana shu ko'chma bayroqni Samarqandlik yoshlar tutgan holda O'zbekiston yoshlari forumini Samarqandda o'tkazish niyat qildik. Biz yoshlar mana shu berilgan imkoniyatdan to'liqqonli ravishda foydalanib, prezidentimiz yelkadosh bo'lishimiz kerak va o'zimizni bilimimiz, kuchimiz, g'ayratimiz bilan har doim faollikni qo'ldan boy bermasligimiz kerak. Yurtboshimiz xorijiy investitsiyalar ishtirokida zamonaviy korxonalar barpo etib, ko'plab yangi ish o'rinlarini yaratayotgan, o'z mahsulotlarini eksport qilayotgan tadbirkor yoshlarimiz safi kun sayin kengayib borayotganini qayd etib o'tar ekan. Ular qatorida Samarqand
Mamatlik Muzrabtoshev, Majidxon Islomov singari izlanuvchan yoshlarimiz havas qilsa arziydigan natijalarga erishayotganini bildirib o'tdi. Bitiruvchilarni kasbga yo'naltirish bo'yicha, ya'ni hozir endi kelasi yildan boshlab agar 7-8 sinf o'quvchilari agar birorta kasbni egallamasa ularga attestat berilmasligi va birorta oliy ta'limga topshirilgandan keyin agar oliy ta'limda o'ta olmasa o'sha o'quvchi unga alohida kasbga o'qitiladigan maktablar joriy etilishini prezidentimiz tomonidan aytib o'tildi. Bugun har bitta sohaga chuqur kirib borib prezidentimiz tilga olinmagan sohalarni o'zi bo'lmadi va buning uchun biz prezidentimizga minnatdorchilik bildiramiz va biz yoshlar yaratib berilayotgan sharoitdan bor kuchimiz bilan prezidentimizni yonlarida turib zabardast bo'lib xizmat qilishga tayyormiz. Forumda mamlakatimizda axborot texnologiyalarini rivojlantirishga alohida ahamiyat berilishi, shu maqsadda joriy yil yakuniga qadar Samarqand viloyatida yoshlar texnoparklari foydalanishga topshirilib, yoshlarning startap g'oyalarini sarlab olishning ochiq-oshkora tizimi yo'lga qo'yilib, eng yaxshi loyihalarni moliyalashtirishga budjetdan mablag' ajratiladigan bo'ldi. Biz yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlarni ko'rib juda ham ruhlanib ketdim. Alohida motivatsiyalar oldim desam ham bo'ladi. Har bir yoshga alohida e'tibor berilyapti. Prezidentning alohida e'tirof etgan narsalari yoshlar daftariga kiritilganlar. Ularga berilayotgan imtiyozlar, masalan, o'qish imkoniyati cheklangan yoshlarni ham shartnoma pullarini to'lab berish, alohida e'tirof etilgan ta'lim kreditlari bo'yicha berilayotgan imtiyozlar foizlarining pasaytirilishi, oliy ta'lim bo'yicha qamrovini kengaytirish bo'yicha bergan imtiyozlarni alohida e'tirof etsa bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 29-iyundagi farmoniga muvofiq o'zining ijodiy va intellektual salohiyati, tanlangan kasb yo'nalishi va ijtimoiy hayotda erishgan muhim natijalari bilan turli sohalarda yurtimiz ravnaqiga, uning xalqaro obro'-e'tiborini yuksaltirishga munosib hissa qo'shayotgan tengdoshlariga o'rnak va namuna bo'lib kelayotgan faol yoshlar orden va medallar bilan mukofotlangan edi. Tadbirda davlatimiz rahbari ushbu mukofotlarni o'z egalariga tantanali ravishda topshirildi. Taqdirlanganlar qatorida bir guruh samarqandlik yoshlar ham bor. Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli prezident. Bugun juda ham men uchun quvonchli kun. To'g'ribni aytsam hayajondaman. Chunki shunday yuksak davlat mukofotini shaxsan sizning qo'lingizdan oldim. Buning uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bu mukofotni olar ekanman ulkan mas'uliyatni his qildim. Shu bilan birga bu mukofot nafaqat meniki, balki butun O'zbekistondagi yosh kitobxonlarniki deb bilaman. Siz ilgari surgan 5 ta muhim tashabbus men kabi qanchadan qancha iste'dodli kitobxon yoshlarning yuziga chiqishiga turtki bo'ldi. Men 2018-yilda aynan sizning tashabbusingiz bilan tashkil etilgan yosh kitobxon respublika ko'rik tanlovining 10-14 yosh toifasida birinchi bo'lib g'olib bo'ldim va sizning sovg'angiz Spark avtomashinasiga ega bo'ldim. Rahmat. Bu mukofotni olganimdan so'ng ustozlarim, ota-onamning his hayajonini, quvonchlarini men sizga so'z bilan ifodalab berolmayman. Albatta, bu tanlov biz kitobxon yoshlar uchun olamshumul imkoniyat bo'ldi. Qolaversa, menga havas qilib minglab tengdoshlarim, do'stlarim, dugonalarim kitobxonlikka kirishib ketdi. Biz yoshlar, siz rahbarligingizda ma'rifatli jamiyat, yangi O'zbekiston barpo etilayotganini ich-ichimizdan his qilib turibmiz. Va bu yo'lda biz sizga yelka bosh bo'lamiz. E'tiboringiz uchun yana bir bora rahmat. Bugungi tadbirda to'g'risini aytsam, juda ham ko'p narsani o'rgandik desak ham bo'ladi. Ko'p narsa insonlarni, masalan, oxirda bo'lgan taqdirlash marosimida ko'plab yigitlarni, yosh o'zimiz qatori yosh yigitlar, yosh qizlarni ko'rib, ularga to'g'risi havasim keldi. Qani edi biz ham shularni oldida xalqda olqishini olsak, prezidentimizni shaxsan o'zlar bizdan taqdirlashni qani biz ham nasib qilsa shu kunlar deganda. Hammamizni qo'limizdan keladi. Albatta harakat orqali hamma narsaga erishsa bo'ladi. Yangi O'zbekistonni haqiqatan ham yangi g'oyalar bilan yuksaklarga ko'taramiz. Xalqaro darajada yetuk natijalarga erishamiz, va'da beramiz. Mukofotlanganlar yuksak ishonch va e'tibor yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar uchun prezidentimizga minnatdorchilik bildirib, o'qish va intilishda faol davom etishib, yanada katta natijalarga erishib, davlatimiz ishonchini oqlashini ta'kidladilar. Davlatimiz rahbari forumga yig'ilgan yigit-qizlar bilan muloqot qildi, yoshlarning fikr va tashabbuslarini qo'llab-quvvatlab, ular bo'yicha mutasaddilarga ko'rsatmalar berdi. Tadbir katta konsert dasturi bilan yakunlandi.